Мексика телевидениясының мақсулаты. Эсмеральда. Баш роллерді Летисия Калдерон хамда Фернанда Галуга. Рудольфа роллерді Энрике Лизальди. Фатима роллерді Лаура Спарта. Люсия Малавер роллерді Сальвадор Пинета. Мелесио роллерді Игнасио Лопес Тарсо. Сценарий муалифы Лус Орлин. Бастакер Хосе Антонио. Режиссер Марта Луна. Продюсер Сальвадор Мехи. İçkeriden kilitken... Hoşkonadam. Kidde. Korning aç mı? Şuna kadegen. Okati inkilip. Şoşmaytır. Hazır tuğla gaytaman burar yegulik deyredi senge. Otur. Atayın mı? Milisyo. Tentak milisyonu işken misiniz? Ay, oşa, ne var, aa, oşa durup sen. Siz, kocayı mısınız? Ha? Kasa, granta gekilgen kuningiz sizde korkandı mı? Ana o kız ortağınızın gizem kegenidi, doğru mu? O judayam chiroyli ekan. Unchalik tentakka o'xshamaysan. Mana. Mana buni ol. Bu yaxshi tanga, to'g'rimi?
ha, doğru. bu yaramaydı, bu yaramaydı. Ya. Bunda o kadar gubarlaydı, ha? Korkma. Oklanma gel. O şükürde men tağdıydım. O kovazı iştildi. O şehirde men süyüklüğüm bilen birgeydim. Süyüklüğüyle var mı? Men korkup onu taşlap gittim. Bir sakrap düşüp kaçıp gittim, kaçıp gittim. Lekin u menga o'xshab ahmoq emas. Suyukliging o'sha kuni men sharshara yonida ko'rgan chiroyli qizmi? U chiroyli. Chiroyli. Xayoling parishon ko'rinadi. Nimalarni o'ylayapsan? Lucio o'qib bergan kitobni. Doktor Malavierni uyiga bormayapsanmi? Anchadan beri. U yerga borishni yaxshi ko'rasanmi? Shunday shekilli. U menga dars beradi. O'qishni juda ham yaxshi ko'raman. Lekin seni xafa qiladimi? Yo'q, aksincha. U juda mehribon. Ba'zida meni quchoqlab olib, yaxshi ko'rishini aytadi. Shunday mayin gapiradiki, barcha narsani unutib, o'zimni uchayotgandek his qilaman. Unda nimasi yoqmaydi? U meni qamab qo'yadi. Shunisi yoqmaydi. Lekin bir narsa aniqki, u yerga kirsam, meni qorong'u olamimni zulmat qoplagandek bo'ladi. O'zimni tubsiz jarga qulab tushgandek his qilaman. Aytingchi, nega Lucio tashqariga chiqmaydi? Nega odamlarga aralashmaydi? Melissa, o'zi suyukligini oti nima? Melissa. Doktor. Nima gap, Adrian? Vaqtim bor edi. Ovga taklif qilgani keldim. Nima deysiz? Yaxshi fikr. O'zi miltig'imni tozalayotgandim. Hozir ketamizmi? Ha, hozir. O'q dori olib kelaman. Bu yerda nima qilyapsan, Melissa? Xo'jayim bilan gaplashyapman. Tasavvur qilyapman. Suyukligim haqida gapirib berayotgandim. Oti nima deb so'radi mendan. Endi otini aytmoqchi edim. Sen kelib qolding. Yana Esmeralda. U qizni tinch qo'ygin deb aytgandim unga. Lucio'da nega bunday qilishini so'raganimda shunarsiz narsalar haqida gapirdi. Axir yorug'lik go'zal bo'lishi kerak. Ha, u go'zal. Lekin qorong'ulikka yashirinishni afzal ko'radigan odamlar ham bor. Nega unday qilishadi? Qanday odamlar ular? Ular xunuk, qo'rqinchli bo'lishadi. O'zlarini badbasharligi bilan odamlarni qo'rqitmaslik uchun berkinib yurishadi. Tushundingmi, qizim? Issiz. Nega Xudo bizni qo'sh va kapalaklar kabi chiroyli qilib yaratmagan? Balki bu Xudoning jazosidir. Xunuklarning ishi ham xunuk bo'ladi. Ularning badbasharaligi qalblardagi razolatning aksidir. Bunday odamlarni borligi yaxshi emas. Ulardan nariroq yur. Nima qilay? Balki ular yaqin joydadir. Ularni ko'ra olmayman. Balki menga tashlanishga shay bo'lib turishgandir. Qo'rqma, Esmeralda. Xudo senga o'xshagan beozor bandalarni o'z panohiga oladi. Xudo meni
kuzatib turadimi? Nafaqat seni. Hammamizni kuzatib turadi. Tug'ilganingdan to hozirgi paytinggacha senga aziyat yetmadi. Oy, ketishim kerak. Mana apelsinlarni mingaga olib borishim kerak. Xayr. Xudo yor bo'lsin. Yaxshi bor qizim. Qo'ysang-chi, hech narsa bo'lmadi-ku, tur o'rningdan. Ayollik qilma, tur deyapman. Apelsinlaringni terib ol. Uni tinch qo'y. Ko'rmayapsanmi? Uni ko'zi ojiz. Esmeralda. Kechir meni, bilmabman. Esmeralda, qayerdasan? Bu menman. Nega qochib ketding? Bo'shovchi, u meni izimga tushgan. Meni qo'lga tushirmoqchi. Tuyoqlar tovushini eshitganda o'shaligini bildim. Bo'ldi, bo'ldi, o'tib ketdi. Bo'ldi, yig'lama. U meni quvladi. Meni tutmoqchi bo'ldi. Otni tuyoqlar ustimdan o'shib o'tdi. O'zingni bos, qo'rqma. Bo'ldi, bo'ldi. U sen bilan birga emasmi? Ketdim ishqilib. Ha, ketdi. Ke, ko'z yoshingni artib qo'y. Yuzingni shohlar tilib ketibdi. Biror dori surib qo'yaylik. Spirit bormi? Ana bu yerda. Idishda bor, bor. Qaniki, bir tozalab qo'yaylik. Ay, ay, ay. Shunday qilmasak gazak oladi. Ay, ay. Bo'ldi. Xaltani stolga qo'ydim. Apelsinni qayerdan olding? Doktor malay verding uyda. Mayli, men ketdim. Rahmat. Rahmat senga, Adrian. Boy o'g'ldan nega qo'rqasan, ha? U hammamizga o'xshagan odam. Chunki u ko'ngil xushlik uchun jonivorlarni o'ldiradi. O'rmon hayvonlarining qonini to'kadi. Ovchi, ovchi. Nima bo'ldi o'g'lim? Kayfiyating yo'qmi? Xursand emasman. Nega endi?
Bir bechora qizni ikki marta xafa qilib qo'ydim. Keyin bilsam u ko'r ekan. Kim ekan u qiz? Bilmayman, Adriandan so'ragandim, gapirishni istamadi. Juda chiroyli qiz ekan. Lekin miyasi yaxshi ishlamaydi chog'i. Birinchi marta ko'rganimda u o'zini yovvoyi hayvonga o'xshab tutgandi. Hayron bo'ldim. Qo'rqib ketgandir deb o'yladim. Unga yaqinlashsam meni tishlab oldi. Tishlab oldi? Qanaqa odam o'zi? Yoshgina qiz. O'zini tutishdan uni ko'zi ojiz deb o'ylamaysan. Adriandan uni ismini so'rasam aytmadi. Undan nari yur dedi. Nega endi kirsanda? Ko'zi ojiz bo'lgani uchunmi? Yoki uni sevarmikin? Bilmadim bolam, lekin uni katta fojia deb o'ylamayman. Gapingiz to'g'ri. Lekin baribir yaxshi ish bo'lmadi. Qo'y, buni o'ylamay qo'ya qol. Darrov ketyapsizmi? Ha, bolaginam. Yana biror narsa kerakmi? Yo'q, faqat men aytgan narsani topishga harakat qiling. Qo'limdan kelganini qilaman. Faqat kichkina shaharda sir saqlash qiyin. Mendan xafamisan? Axir qilmishim uchun kechirim so'radim-ku. Hojati yo'q edi. Xo'jayinlar xizmatkorlarga hisobot bermaydilar. Shuning uchun ham meni fikrimni hurmat qilishing kerak. Albatta. Kechirim so'raganimni aytdim. Mendan nega uzr so'raysan? Meni emas. Qizni ranjitib qo'yding-ku. Qiz haqida aytgan gaplaringni ko'p o'yladim. Uni ko'rligiga ishona olmayapman. Qanday qilib ko'r odam biror hamrohsiz bemalol aylanib yurishi mumkin? Uni shundoq yaydo dalada hech ikkilanmay yugurib ketganini ko'rib hayron qoldim. Ko'zi ojiz odamning bu darajada erkin harakatlanishi ko'zi rostdan ham ko'rmaydimi? U mutlaqo ko'rmaydi. Bir paytlar qorong'ulik bilan yorug'likni ajrata oladi deb o'ylardim. Lekin afsuski zulmatda yashaydi. Bu juda ham ayanchli bo'lsa kerak. Bolaligidan bir o'zi sayr qilishga harakat qilgan. Avval boshda ko'p qoqilgan. Shunday paytlar ham bo'lganki, birovni yordamisiz o'rindan tura olmay emaklab yurib tashqariga chiqqan. Bora-bora yon atrofdagi barcha so'qmoqlar unga yod bo'lib ketgan. Shundan keyin esa uzoqroq joylarni o'zlashtirgan. Endi esa bu atrofdagi har bir toshni o'rnini biladi. Kimning qizi o'zi? Ota-onasi yo'q. Shu yerlik bir ayol uni boqib olgan. Xormang. Salomat bo'ling, senyora. Qabriston qorovlimisiz? Shunday, senyora. Ancha vaqtdan beri ishlaysizmi? Qanchadan beri? Necha yil bo'lgani esimda ham yo'q. U holda men izlayotgan narsani bilishingiz kerak. Nima ekan u? 20 yil oldin yangi chaqaloq shu yerga ko'milgan edi. Qiz bola edi. Qiz bola. Otini bilasizmi? Bilmayman. Bilmayman. Hali ism berishmagan edi. Ulik tug'ilgan edi. Yo, bolalarga doim ism beriladi. Bilasizmi? Rostdan ham bilmayman. Lekin tug'ilgan kunni aniq aytib berishim mumkin. O'sha qayerga ko'milgani? Qayerga ko'milgan? Qandaydir anglashilmovchilik borga o'xshaydi. Qanaqa? Bu yerga, senyora, faqat ikkitagina chaqaloq ko'milgan. Lekin ular ham 30 yil oldin dafn etilgan. O'rningdan tur. Apelsinlaringni terib ol. Uni tinch qo'y. Ko'rmayapsanmi? Uni ko'zi ojiz. Ishonchingiz komilmi? Bilasizmi, senyora, bolaligimdan beri bu yerga qatnayman.
birinchi marta dadam bilan birga kelgan edim. Butun umrim shu yerda o'tgan. Shuning uchun shahardagi odamlarni ham, bu yerga ko'milganlarni ham yaxshi taniyman. Lekin bunga ko'p yil bo'ldi. Esingizdan chiqib ketgan bo'lishi mumkin. Uni qabri shu yerda bo'lish kerak. Faqat shu yerda. Shubha gumonlardan ozod bo'laylik. Ferminni xotirasi joyida emas degan fikrga borishingizni mutlaqo istamayman. Meni so'zlarimga shubha qilayotgan bo'lsangiz, yuring. Marhumlar ro'yxatini tekshirib ko'ramiz. Oy, mayli. Ishlar chatoq. Juda chatoq. Damingdan ham davri o'tdi. Bir paytlar mehnat qilib, ikkimizga yetadigan yegulik ishlab topardim. Qotgan nonga qara, biror odam bo'lasa, bunday yashamasa kerak. Sizga apelsin olib kelgandim. Apelsin? Menga pichoq olib ber. Ko'rinishdan shiringa o'xshaydi. Qorningni to'ydirmasa ham og'zingga mazza beradi har holda. Kimdan oldingmi? Quvonada. Sal bo'lmasa apelsindan ayrilib qolay dedim. Nega? Anov kishi meni quvlaganda tushirib yubordim. Kim seni quvladi? Kasagranda xo'jayinning o'g'li. Nima bo'ldi? Nega u seni quvladi? Men Lusiyon uyidan qaytayotgan edim. Birdan kimdir men tomonga ot choptirib kelayotganini eshitib qolib yugurdim. Keyinchi? Keyin qoqilib tushdim. Ular seni izinga tushishgan. Floresita aytdi, Kasagrandaga yaqinlashmaganing ma'qul. Ular seni qulupnoy o'g'risi deb qo'lga tushirishmoqchi. Shoshmay turishsin. Hali men ularga kimligimni bildirib qo'yaman. Adriana aytishicha hammamizga o'xshagan odam ekan. Lekin nimagidir undan juda qo'rqaman. Seni xafa qilganiga pushaymon bo'ladi. Manmanligidan asar ham qolmaydi. Mana qarang. Aytganimdek bu yerda yo'q. Siz aytgan o'lik bu yerga ko'milmagan. Bo'lishi mumkin emas. Bolani o'lganini bilaman, aniq bilaman. Quloq soling, balki tug'ilgan yilini adashtirayotgandirsiz. Yo'q. Xuddi o'sha yil, o'sha oy aniq esimda, ishonchim komil, o'zim ko'rganman. Yo'q, sinyora. Aytdim-ku, bu yerga chaqaloq ko'milmaganiga ancha vaqt bo'ldi. Ey xudoyim, hech nimaga tushunmayman. Balki uni boshqa shaharga olib ketishgandir. Qayerga axir? Qayerga? Bechora Esmeralda. Uni bor boyligi, erkinligi. Shuni ham yo'qotib qo'yishi mumkin. Sen axir o'sha uyda malikalardek yashashing mumkin edi. O'shanda bu ko'rgiliklar bo'lmasdi. Lekin qanday qilib taqdirni o'zgartirish mumkin? Cada vez que veo salir el sol como hoy nada más puedo pensar en Senga nima bo'ldi, Blanka? Hech narsa. Nima edi? Nimadandir xavotirdasan, bir o'tirasan, bir turasan. Krisanta shaharda uzoq qolib ketganiga xavotirlanyapman. Balki bir yo'la cherkovga ham kirgandir. Xo'sh, o'g'lim qayerda? Xonasida kitob o'qiyapti. Bir fikr tug'ildi. Uni sharafiga ziyofat uyushtirsak, nima deysan? Yaxshi fikr. Ziyanisiyaga aytsam tashkil ishlarini o'z qo'liga oladi. Nima deysan? Shu atrofdagi hammani taklif qilmoqchiman. Bunday ziyofatlar bo'lgani yaxshi. Raqsdan keyin esa eng yaxshi chavandozlarni tanlovini o'tkazsak bo'lardi.
sizni xursand bo'lganingizni ko'rsam quvonaman. Blanka seni kutayotgandi. Nega uzoq qolib ketding? Ba'zi bir joylarga kirishimga to'g'ri keldi. Yaxshi. Men borib o'g'limga ziyofat haqida aytay. Keyin biroz mizg'ib olaman. Bugun shunda ham og'ir kun bo'ldi-ki. Nimani aniqladingiz? Hech nimani. Nima? Bechora qizini ko'milgan joyini qidirdim, lekin topolmadim. Yo'q. Nega? Chunki uning qabri yo'q. Bo'lishi mumkin emas. O'sha yerda bo'lishi kerak. Yo'q, Blanka. Qabriston qorovulni o'zi aytdi. Balki esida yo'qdir, yoki unga tushuntirmagandir siz. U qabristonni besh qo'lidek bilar ekan, barcha ismlarni, sanalarni bilaman dedi. Lekin sen gapimga quloq solmayapsan. U menga ro'yxatlarni ko'rsatgach, zarracha ham shubham qolmadi. Bundan kelib chiqadiki, Blanka seni qizing u yerga ko'milmagan. Qayerga ketyapsan? Dorimni olib kelgani narigi xonada unutib qoldiribman. Krisanta? Yo'q. Domingoma. Kimni izlayapsiz? Seni izlayapman. Kechirasiz, lekin men sizni tanimayapman. Kimsiz? Domingoman. O'sha yomg'irli tunda qizingni dunyoga keltirgan ayol. Yo'q. Krisanta, Krisanta. Nima bo'ldi? Men uni ko'rdim. Ana u kimni? Menga do'yalik qilgan ayolni ko'rdim. Ey xudoyim, juda ham qo'rqib ketdim. U kimligini aytdi Krisanta. Sen shu yerda tura tur. Men qarab kelaman. Ketimdan ergashma. Худоим. Ой, воно жоним ей. Худоим. O'zingni bos, hech kim yo'q ekan. Bo'lishi mumkin emas. Balki senga shunday tuyuldi. Yo'q, yo'q. U menga gapirdi, o'zini ko'rdim, ovozini eshitdim. Asabiylashma. Bu hadib siqilaverishing oqibati ko'zingga har narsalar ko'rinyapti. O'zingni bosib ol. O'zingni bosib ol, bolajonim. Yo'q, tushunsangiz-chi, Krisanta, aniq tiniq eshitdim. Kimsan deb so'radim. Domingoman dedi. O'sha yomg'irli tunda qizingni dunyoga keltirgan ayolman deb javob berdi. Bu nafaqat ko'p o'ylashni oqibati, balki o'sha begunoh go'dak oldidagi gunohimiz u vijdonimizning natijasi. Ey xudoim, endi qanday qilib uxlay olaman? O'sha dahshatli sharpa yana paydo bo'ladi degan fikr miyamdan ketmayapti. Anglayapsizmi so'zlarimni? Miyamdan ketmayapti. Krisanta, u ayol o'lganiga ishonchingiz komilmi? Qanday aniqladingiz? Kim sizga aytdi? Kechir meni, Blanka. Seni aldagan edim. Domingo o'lmagan edi.
yo qaynadi to'la xola. Demak, lovyani pishirib olamiz. Senyora Blankadan xavotirdaman. Ular zo'rg'a nonushta qilyaptilar. Deyarli hech narsa yemayaptilar. Bu yerda havosi ishtahalarni ochib yuboradi deb o'ylagan edim. Sizga bu g'alati tuyulmayaptimi? Shunday deb o'ylaysanmi? Ha, lekin shuncha yil o'tgandan keyin xavotirlanishga asos yo'q. Xosi Armanda doktor bo'lib qaytdi. Men u bilan faxrlangan bo'lardim. Nima deysiz, a? Bo'ldi, bo'ldi, gap sotishni bas qil. Kartoshka pochog'ini guruchga qo'shib yuborma. Ay, hozir, hozir. Xayrli tong, doktor. Xayrli tong, Benicio. Meni qidirayotgan ekansiz. Molxonadasan deb o'yladim. Yo'q, hol dedim. Nima xizmatingiz bor? Dadam ziyofat uyushtirmoqchi edilar, shunga bunaqa ishlar nadriyam boplaydi. Unga aytganingiz ma'qul. Adrian mendan xafa. Nahotki, nega endi? Bir qizni deb shunday bo'ldi. Shu atrofda bir ko'r qiz yashar ekan. Xo'sh, nima bo'pti? Ko'zi ojizligini bilmasdan uni quvladim. Yiqilib tushdi. Kechirim so'rasam ham Adrian mendan xafa bo'lib yuribdi. U qizga mehri o'zgacha nazarimda. Sizni bu gaplardan xabaringiz bormi, yo'qmi, menga qorong'u. O'p, keyni bosib ol deb necha marta aytdim unga. Adrian meni yoqtirmaydi. Hech qisi yo'q. U bilan do'stlashishga qaror qildim, endi chekinmayman. E'tibor bermang. Adrian o'zi qiziqqon yigit. U siz o'ylaganda himoya qilishini hojati yo'q, Dionisio. Menimcha o'g'ling o'sha qizni sevib qolgan. Yo, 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 yo. Unda nega o'zini bunaqa tutyapti? Yo, yo, yo. Sizga shunday tuyulgan bo'lsa kerak. Adrian u qizni singlisida yaxshi ko'radi. Bor gap shu. Shunaqa deng. Akalarcha muhabbat. Undan ortiq emas. Ishonchingiz komil. Milicio? Milicio, bilaman sensan. Nega yaqinroq kelmayapsan? Mendan boshqa xafa emasmisan? Yo'q, Milicio, yo'q. Beri kel. Kel, o'tir bu yerga. Shu yerdaligingdan xursandman. Seni juda sog'indim. Qara. Qara, men senga nima olib keldim? Bilasan, men senga nima tutib keldim? Nima u? Bu chiroyli qush, chiroyli qush. Qaragin. Qayerdan tutding uni? Ushlab ko'ray. Nima? Nima bo'ldi? Uchib ketdi. Uchib ketdi. Milicio, buni qattiqroq tutib tura olmadingmi? Yo'q, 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 go'zalim, yo'q. Sen bir qushni ham tutib tura olmading. O'zing ham bilmay qoldingmi? Yo'q. Qushcha uchib ketdi, tushunyapsanmi? Uchib ketdi. Uchib ketdi. Qo'limni sekin ochayotgan edim, u uchib ketdi. Uchib ketdi, uchib ketdi. Tushunyapsanmi? Sen juda ham go'zalsan. Juda ham go'zalsan. Nega sen sayrga chiqmay qo'yding, a? Men seni sharshara yonida rosa kutdim. Sen esa kelmading. Men seni kutdim rosa. Ha. Endi u yerga hech qachon bormayman. Bormayman. Ovchi meni o'g'ri deb o'ylayapti. U bilan uchrashishdan qo'rqaman. Uni men ko'rdim. Ha, ko'rdim. Casagrandada ko'rdim. Yomon emas ekan. U menga tanga berdi. Ha, mana qara, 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 ko'rdingmi? Qara, bu tanga. Tanga kerakmi senga? Ma, ola qol. Yo'q, Milicio, kerak emas. Ola qol. Kerak emas. Mendan ortiq xafa emasmisan, a?
Dayt. Yo'q, Milisio. Qo'rqib ketganingni tushundim. O'zim ham qo'rqib ketgandim. Xayrli tong. Xayrli tong, doktor Malaver. Esmeralda shu yerdami? U bu yerda emas. U bugun kelmadi. Uni kutayotgandim. Bugun kelaman degandi. Men ham kutyapman. U har kuni kechqurun kelib, odamlar unutib yuborgan en tashlandi qabrlarga gul qo'yadi. Bu uni odati. Uyimga kelish kerakligini biladi, unga aytganman. Albatta kelish kerak. Biror ish chiqib qolgandir. Ketishib quyosh botguncha uyimda bo'lishi shart. Bir burda qotgan non. Yomg'ir yog'adiganga o'xshaydi. Qayerga ketyapsan? Joyingga yot. Yegulik biror narsa olib kelsam yo'qotarman. Shamni o'chirib qo'y, senga yorug'ligi keragi yo'q. Ay. Xotirjam bo'l azizam, qo'rqma. Bu menman. Lucio. Kim deb o'ylading? Bilmadim. Qo'rqib ketdim. Fermin aytgandek, zulmat sharpalari deb o'yladim. Nega mendan qochyapsiz? Ko'ksingizga boshimni qo'ysam, o'zimni juda ham bexavotir his qilaman. Daminga qayerda? Biror yegulik olib kelgani ketdi. Nega bugun uyimga bormading? Tashqariga chiqishdan qo'rqdim. Kasagrandaning xo'jayinlari meni o'g'ri deb o'ylashyapti. Shu atrofda aylanib yurganimni ko'rsa, meni ushlab olishadi. Nega? Milisiya ularning bog'idan qulpini o'g'irlagan. Ular mendan gumon qilishyapti. Ularga to'g'risini ayt. Yo'q, iloji yo'q. Nega? Milisiyani sotmoqchi emasman. U qulpini men uchun o'g'irlagandi. Bu yerda qamalib o'tirishing g'irt bema'nilik. Tushundingmi? Bema'nilik. Lekin Kasagrandadan uzoqroq yur. Juda qo'rqaman. O'sha ovchi meni tutib olsa-chi, nima qilaman? Ovchi? Ha, o'sha boyning o'g'li. Qamalib o'tirish qanchalik og'irligini bilasizmi? Tashqariga chiqsam meni taqib qilayotgandek tuyulaveradi. Uni haqqi yo'q. Qanday qilib xavf-xatarni bila turib? Bila turib, xotirjam o'tiraveraman. Esmeralda. Qo'rquvni yengishni o'rgan. Sen yovoyilarcha ulg'ayding. Lekin hayoting bunday davom eta olmaydi. O'zingni nima madaniyatli odam deb tutishing kerak. Meni tushunyapsanmi, Esmeralda? Ha, tushunyapman. Damingani gaplarga ko'p ham ishonaverma. Ularni bari cho'pchak. Bilaman. Ba'zida u seni ongingni boshqaradi. Menga ham qiyin, Lucio. Aqlim doim qalbim bilan kurashadi. Seni ruhan tayyorlab keldim. Bir kun birga bo'lganimizda baxtli bo'lasan.
Sen buni bilasan, to'g'rimi? Bir kun birga bo'lishimizni bilasan-a? Ha, o'sha. Sen hayotimni quvonchi bo'lasan. Seni beqiyos go'zalligingga muhtojman, jonim. Biz doim birga bo'lamiz. Film Yoshlar telekanalida dublyaj qilindi. Debo postar a sala y pecha brillando.